kinoda har doim shunaqa bo'lganki, pulingiz bo'lsa yaxshi kino qilasiz. Pulingiz bo'lsa kino qilmaysiz. O'sha dunyoni zabt etgan barcha filmlarning byudjetini oladigan bo'lsangiz, katta-katta mablag' sarf qilingan bo'ladi. Mana endi shu paytga keldik. Hozir davlatimiz ham katta-katta byudjetini ajratyapti. Katta-katta pul ajratgandan keyin albatta yaxshi film qilishga biz ham qarzmiz, ham qarzmiz. O'sha pulingiz bo'lgandan keyin sizga sherik ham topiladi, qo'shma loyiha qilamiz deganlar ham topiladi. Agar siz ishlasangiz bo'lmasa hech kim kelmaydi sizga hamkor bo'laman deb. Quruq sani binolaring bor ekan, sani joylaring bor ekan, kim hamkor bo'laman. Kino shunaqa o'ziga yarasha bir yozilmagan qonun qoidalari bor. Endi Rossiya kinochilar bilan ilgaridan aloqamiz yaqin bo'lgan sababiki bizni ko'p kinochilar Rossiyada o'qigan, o'sha sobiq sovet tuzumida Rossiyada bo'lgan kinoni o'qitadigan maktablari bizdagi hozir ko'p rejissyorlar, ssenaristlar mana shu Moskvada o'qishgan. Demoqchimanki, bular bilan qaysi ma'noda aloqamiz bor edi, lekin sal uzilib qolgan edi. Hali aytgan sababi o'sha mablag' masalasi kelgan. Mana hozir prezident qaroridan keyin kinoni rivojlantirishga qaror chiqarganlardan keyin kinoga juda katta mablag' berilyapti. O'z-o'zidan sheriklar ham chiqyapti. Bir paytlar sobiq Sovet ittifoqi paytida olingan Alibobo, Qirq qaroqchi, Muhabbat dostoni degan hindlar bilan qo'shma, Sevgi afsonasi hindlar bilan qo'shma loyiha asosida olingan filmlar. Men sizning savolingizga javob beramanki, vaqt o'tgani bilan bilasizmi? Endi ma'lum bir davr shunaqa davr bo'ldiki, endi sira emas, 27-28 yil bo'lgan bo'lsa mustaqilligimizga kinoda ozgina. Bilasizmi, 28 yil davomida biz yangi davlatmiz. Yangi davlat bo'lgandan keyin uni yangi davlat o'z-o'zidan birdaniga haligi olamshumul ahamiyatga ega bo'lgan filmlar yo'g'imsa shunaqa jahon tarixiga hissa qo'shilgan asarlar yaratish qiyin bo'ladi. Sababiki 28 yosh bu davlat uchun juda ham qisqa muddat. Buning uchun shakllanish kerak. Buncha sarlar insonlar iqtisodiy tomondan shakllanish kerak. Endi kinoning iqtisodi boshqa. Misol uchun biz bularga biz aktyorlarimiz o'qitib bergin deganimiz yo'q. Kinoning texnologiya, hozir kino rivojlangan asarni texnologiya rivojlanyapti. Ya'ni kino texnologiya orqali bo'lyapti-da. Masalan, sifrovoy kameralar olinadi. Ya'ni operator maktabi yo'q bizda. Kino rejissyor maktabi yo'q. Chunki kino rejissyor maktabini qurish uchun albatta bularning baza juda ham katta. Bizda aktyorlik mahorati juda ham yuqori. Biz aktyor so'raganimiz yo'q bulardan. Keyin undan keyin yana ikkinchi zvino bor. Ikkinchi rejissyor deganlar bor, ikkinchi operator degan kasb bor. Keyin bo'yicha rassom deymiz, xudojik pokazni uni bor. Undan keyin xullas qolam dekoratorlar bor, butaforlar bor, rekvizitorlar bor. Har bir kinoda, bilasizmi, kinoda faqat aktyordan, rejissyordan iborat emas. Buning orqasida bir yuzlab kasb egalari yotadi. Ana shu mutaxassislarni tarbiyalaydigan bizda unaqa bilim yurti ham yo'q, boshqa ham yo'q. Shuning uchun biz bugun mana Mosfilm bilan Bigik o'sha rektorlar bilan uchrashdik. Mana shu mutaxassislarni bizga tayinlashga yordam bergan.